Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. 3-iyun kuni Vladimir Putin Rossiya bir telekanalning jurnalisti Pavel Zarubinga bugungi jahonning katta maydonida sodir bo'layotgan ishlar masalasida intervyu beradi va u o'z intervyusida Rossiyani ocharchilikni sun'iy ravishda yuzaga keltirayotganlikda ayblaganlarga hozirgi vaziyatda 3 yirik fojiyani barmoqlari bilan sanab beradi. Diqqat bilan eshiting. Putinning Rossiya bir telekanali jurnalisti Pavel Zarubinga aytishiga ko'ra, bugungi vaziyatning aniqrog'i inkiroz deya qayd qilinayotgan fojianing birinchi sababi Ukrainada bosh yo'qligi. Ikkinchi sababi ukrainalik oligarxlarning faqat o'zini o'ylashi va davlatni kemirishi. Uchinchi sababi esa katta harflar bilan yozib qo'yamiz: Amerika Qo'shma Shtatlarini Ukraina ichki siyosatiga aralashib, uni o'zi kutgan vaqtdan oldin yo'q qilganidir. Putin yana jurnalist Zarubin bilan suhbatda bug'doyni Rossiya ataylab ushlab o'tirib, yer yuzida sun'iy ocharchilikni vujudga keltirmoqchi degan ayblovni tuhmat deb baholagan va u kelajakda Yevropa va Afrika qit'asi duch kelajak ochlik balosini oldini olishni yo'llarini bayon qilgan. Vladimir Putinning gaplariga qaraganda, Rossiyani qo'l ostida turgan 22 million tonnadan ortiq bug'doyni yer yuziga tarqatish uchun Qora va Azov dengizini Rossiya tomonidan nazorat qilinadigan qismi orqali olib chiqish mumkin. Biroq buning uchun Ukrainadagi fashistlarni o'sha bug'doy ortilgan kemalarni cho'ktirmasligiga katta kafolat kerak. Bundan ham arzon yo'li esa bug'doyni Belarus Respublikasi orqali olib chiqish mumkin. Ammo buning uchun Yevropa Ittifoqi va Amerika Qo'shma Shtatlari Belarusga qarshi qo'ygan sanksiyalarni bekor qilmoqchi kerak. Bu gaplarga esa ishonamizki, aniq tushundingiz. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Muhtaram yurtdoshlar, sizga bukrilikka qarshi eng samarali vosita sanalgan Asanka korsetlarni tavsiya etamiz. Ayollar va erkaklar uchun ideal bo'lgan Asanka korsetlari uyda, ishda va dam olish maskanlarida ham taqib yurishga mo'ljallangan bo'lib, kiyim ichida umuman noqulaylik tug'dirmasligi va bel og'riqlari uchun eng samarali yordam berishi bilan ajralib turadi. Aksiya narxi 87 ming so'm. Mahsulot sizni qiziqtirsa, kommentariyadagi manzil orqali darhol buyurtma bering. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bepul. Bizda to'lovsiz mahsulotni qo'lga olganingizdan keyin amalga oshiriladi.